Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch tuman Xiva yo'l burolerimizda bir qavatli 600 metr kvadrat namunali asosida qurilgan hovli joyimiz sotiladi. Bahosi 800 million so'm. Mo'ljal Buroler siniq ko'pir yanida. Bu hovli joyimizdan katta ko'chada joylashgan. Bedayning oldi tomon bog'i. Kirish eshiklarimiz zamonaviy sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bu yer kirgan yerimiz. Chap qo'limizda enang mashina qo'yadigan garajlari, yuqorilari enang chiroyli qilib naves qilingan. Bu hovli joyimiz 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. Bu hovli joyimiz hurmatli obunachilar arka tomon bog'lar ham dim katta, enang paxsa bilan o'rab olingan, har xil mevali daraxtlar ham ekilgan. Hujjatlarni aytib o'tsam, hurmatli obunachilar 100% tayyor. Bu yerda kotyol xonasi. Sovuq suv, svet, gazdan muammo yo'q. Endi hurmatli obunachilar bu hovli joyimiz ichlarini, xonalarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu yer kirgan yerimiz. Pastlarimizda ham yer 100% taxtadan pol qilingan. Bu yerda enang rakovinalar qoladi. Bu yerda prixojiy mebel ham qoladi. Bu xonamiz kuxnya hurmatli obunachilar. Bu yerda kuxnyamizda qoladigan jihozlarni aytib o'taman. Bu yerda yangi kuxonli mebel qoladi, yangi gaz plita, vitichkalari qoladi. Aynalarimizni barchasi plastik akvaramlardan qo'yilgan, reshotka qilingan. Doğrumuzda yazgı ayvonchasi. Bu xonamiz katta mehmonxona. Bu xonamizda hurmatli obunachilar yangi konditsioner qoladi, jalyuzi pardalari qoladi. Patologlarimizni ko'rsatib o'taman, chiroyli qilib natija patolog qilingan. Barcha xonani lyustralari ham qoladi. Bani hojatxonalari alohida. Bu yerda enang samuzeli. Devorlari pastlari kapel qilingan. Sovuq suv, suvdan muammo yo'q. Doğrumuzda hojatxonasi. Bu xonamiz spalni. Har bir xonamizda isitgich, registrlar o'rnatilgan. Bu xonamiz ham spalni. Bu xonamiz katta zal joy. Bahosini yana bir aytib o'taman hurmatli obunachilar, 800 million so'm kelishiladi. Hurmatli obunachilar, telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan: 93 740 60 00, 90 558 60 60. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.